sotiladi degan burgutimiz Quva tumanida mana Chaman ko'chasida joylashgan 59-uyda aniqlandi. O'sha telefon orqali gaplashilib joyga kelganimizda shu holat yuzasidan qatnog'ini so'raganimizda uyda kaptar bilan shug'ullanishi, kaptar bilan shug'ullanganda shu kaptarni ovlash maqsadida tushganda shu molxonaga qamab saqlayotganligi aniqlandi. Hamda buni boqishni bilmaganligi sababli sotmoqchi bo'lgan, internetga joylashtirmoqchi bo'lgan. Hozir o'z ixtiyori bilan shu viloyat ekologiya xodimlariga topshirdi. Hozirgi kunda fuqaroga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda tegishli moddalar bilan choralar ko'rildi. Tasarruf uchun kelgan holatda vasiyda. Niyat olsa nima qilish bilmasam, bir telegramga qo'ydim aka. 200 dollar deb yozuvdim. Yaxshi bo'ldi hisoblanadi. Bu hol noqonuniy bilganmisiz? Yo'q aka, bilmagan. Bunga ishingizdan tushayotgan olmisiz? Albatta aka, tushayotgan. Bu hol noqonuniy sabablarga olib keladi aka. Bu endi shu sizning ishingiz bo'yicha ma'muriy javobgarlik haqida endi iloji yo'q, mana yangimas bo'ladi. Bunday hol takrorlanmasin. Yo'q aka.